Bugunga qanaqalari? Ishonaman aka, bugun Ey! bundan tashlayman. Anig'a? Bugun zotqa qo'y chiqaraman. Qanaqalari chiqadi? Obunachilar maza qilib yuboradigan qo'y kelgan. Nimaga o'tirib oldingiz? Men o'tirib olib sotaman aka. Ey, shunchaqa qo'ylar zo'rlarni olib keldingizmi? Zorlarni olib kelganman. Qanaqadari? Udorlar aka, bugun arashan shu liniyalilar chiqadi. Narxini ham Narxlari qanaqa bo'ladi? Tas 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 sindirib tashlayman. Ey, anig'a? O'ylanmay. Ey, turing yo'masan, boshladikmi yo'masan? Narx sindirib tashlayman. Boshladikmi? Boshladik aka. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Azamjon menga bundaqa noyoblardan chiqaring degan akalarimizga bugun maxsus video bo'ladi. Akalar Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchi o'ptimchilar qishlog'idan. Xudo xohlasa laykni tirs-tirs bosib tursalar mana bunaqa go'zallardan chiqadi, liniyali tozalardan chiqadi. Akalar hafta kuniga bugun chorshanba 2025-yil 23 aprel. Xudo xohlasa o'sha legendarni qo'zlarni olib kelib yengil-yengil narxlarda sotib turgan o'sha mashhur do'ppili bola. Assalomu alaykum obuna. Nimaga do'ppili bola? Tinchmisiz aka? Yaxshimi? Bugun qo'ylar вообще udarlarni chiqaraman. Udarlardan chiqadi. Zotqa chiqadi faqat. Ey, O'ylanmay aka. Mana akalar, yo'masam biz xudo xohlasa o'sha zot yo'nalishida baqaman degan akalarimizga do'ppili bolaga qo'zini go'zallar. Birinchi partiyaga toza arashan. Toza arashanlari. Ustalik arashan. Mana akalar, haqiqatan Ikkita. yuzga yuzini so'ragan akalarimizga Bitta qo'chqor, bitta sovliq. Biri qo'chqor, biri so'liq. Qo'y qilib olamiz degan akalarimizga tavsiya qilur degan joy Mashina akalar. sovliq aka. O'zini qarang. Go'zalidan olib boqing, havasga olib boqing deydi akalar. Jonivorlar. Quloqni ham qarang. Noyoblari va. Noyoblar. Qo'chqormi sog'liq bunisi? Buni sovliq aka. Bunisi sog'liq, narigisi qo'chqor. Bunisi qo'chqor aka. Mashalloh. Akalar, haqiqatan tozalaridan dedik. Ishqibozchilikka olib boqaman. Zo'ridan havasga degan akalarimizga Ey, aka obunachilarimiz ichida arashandan baqaman degani bormi? bor, o'ta shu. Mana shu qo'ylarni ko'rsatib. Mana akalar o'ta ko'p biz obunachilar havasga boqaman degan akalarimizga qo'ydi liniyali tozalar. Azizbek, necha oylik bular? Qo'chqori ham 3,5 oylik, 3,5 shu 4 oylikka yaqin kilo. 4 oylikka yaqin. Do'ppili bola bugun narxini yirtaman dedi. Dangal o'ta. Ey, Do'stlarni ham ko'rsatib qo'ying aka qo'ydi birinchi. mashalloh. Bugun narxini aytaman oxirida. Tamom, Azizbek videoni cho'zmaydan tirs-tirs narxi. Narxiga bor aka. Bola degani tirs-tirs, yengil. Gapiring tamom. Narxi aka bizda dollar yo'q. 3 Bo'ladigan. million 100 dan bersangiz bo'lsa, Ey, 3 milliondan o'tib berasiz. Azizbek. o'tib berilmaydi bizda. Ey, 3 milliondan o'tib berilasiz sizda. Ko'rsatyapti, Siz bugun do'ppili bola eshitib turing, YouTube'da bitta bo'laman. Men narxini pachaqlab tashlayman Hozir bugun, bitta tamom. bo'laman aka o'zi. Boshqatdan gapiring Dollarda tamom. qo'yishyapti. Boshqatdan gapiring. 300 dollar yo'q gap aka. Mana 3 Ha, million 100 dan uy bo'lsa yetkazib beraman. Yo'q, Azizbek o'tasiz. 3 milliondan kamida 3 milliondan kami qilib berasiz. 3 millionni olish. Yo'q, Ikkala 6 million. 5,5 million berishadi ikkalasiga. Shuni 6 million, 6 million yo'q. 5,5 millionga shuni yetkazib berasiz. Tamom. Tirs tirs. Qo'ylar men dollarda qo'yganim yo'q o'zingizdan ham bilib. Yengil. Tamom 5,5 millionga. 3 millioni qo'chqor 3 million bo'ladi shunda sog'lig'i 2,5 million bo'ladi. O'shanda haqiqatan olgan odam ham baraka topadi, sotgan odam ham baraka topadi. Keyin bu 50 ming so'mdan o'tib beraman. 50 ming yarashmaydi. 3 milliondan. Do'ppili bola eshitib turing, sizga 50 ming yarashmaydi. Gazini bosing deydi-yu, boshqatda o'tib. 2 million 900 dan yetkazib beraman. 2 million 800 dan bo'ldi. Tirs tirs. Baraka. Ey, eshitib turing. Olishdi. Baraka tamom. Olishdi bo'ldi. Arzon bo'ldim, qimmat bo'ldim. Obunachilar 2 million 800 dan bo'ldi, yozib ketishadi. Tirs tirs yengil. Baraka. Arzon bo'ladi. Ey, sindirib tasha. bo'ladimi aka? Dangal. Ha. Sotdim. Joningiz sog' bo'lsin akalar, shoshiling. 2 million 800 ming so'mdan toza liniyaligidan olamiz degan akalarimizga do'ppili bola bugun YouTube'da yoqadi. Sindirib tashlayman. Tirs tirs. Like'ni bosib tursin. Tamom akalar like'ni bosib zo'rlardan chiqarishni harakat qilamiz. Akalar yo'masam biz dastavkasichi. Dastavkasi umuman o'ylanishmas. Xotirjam akalar o'ylanmang. Yo'masam biz uy bo'lsa yetkazib beraman. Keyingi partiyalarimiz boshlanadi akalar, shoshilasizlar tamom. Akalar yo'masam biz ikkinchi partiyamizga o'sha barakali ikkasachini zo'rlaridan bormazamjon. Biz havasga olib boqamiz degan akalarimizga shu ikkazachini noyoblardan deydi akalar. Ey, e'tibor bering. Toza Hisori elotni variantidan so'ragan akalarimizga. Azizbek, buni bolalar nima? Mana shu soniga buni qo'chqor sovliq aka. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Molonikichi. Sovliq ikkala. Ikkalasi ham sog'lig'idan so'z bo'lsin. Ko'paytirib yuramiz degan akalarimizga do'ppili balo, xudo xohlasa bugun ikkasi narxi tushadi. Realniga tushadi akalar. Вообще удар. Удар. Aziz, tishini ko'rsating mashina. Tishini ko'rsating. Realni. Tirs tirs deydi bo'ladigan. Shay. 4 tishmi, 6 tish, 4 tishdan endi 6 tishga o'tayotgan variantida akalar. Gigant. Tirs tirs. Bo'yi ham 80. Bo'yi ham 80. Ko'zini qarang, mana ikkala ko'zini. Mashalloh. Havasga boqamiz degan akalarimizga tavsiya qilaveradigan joyi akalar. Azizbek, Bu aka. to'ppili bola bugun narxni sindirib tushirib tashlayman deyishdida. Sindirib tashlayman aka. Aniqmi? Sindirib pachaqlab maydalab tashlayman. O'ylanmasdan. O'ylanmay aka. Ey! Ko'rgan odamni rezinkasi qochib ketadi. Ana akalar, buni sal nima deydi? Chorsuroq ag'dan bog'da ovqat qidirib, yeyveraveradigan variant. Ushlab oling, ushlab oling, Javohir. Mashalloh, inani qarang, to'niga bitta baho bering. Mashina ham tishini ko'rsating, Azizbek. Ushlab oling, ushlab oling. Birinchi. Aka, birinchi bolalar. Qo'zimi hali? Qo'zi bu. Birinchi bolasi. Buni basharani qarang akalar, o'zi yosh. O'zi aytib turibdi yoshligi. Toza hisob. Bolalari biri qo'chqor, biri so'liq. Katta katta bolalar ham aka. Azizbek, narxi tamom, yengil bo'ladiganini ayting, tamom, Tortishmasdan. tortishmasdan. Maydalayman aka. Tirs tirs. Ikkalog'i aka 7 million so'mdan berishadi. Yuvosi. Joningiz sog' bo'lsin akalar, shoshiling. 7 millionni 14 millionga yetib boradi. Yetib boradi. Xotirjam. 6 ta qo'y bo'lib boradi. Ushlang, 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 ushlang. Mashalloh akalar. Buni qarang, enasini to'niga baho bering. Azizbekcha hayriq telefon qilsa hayri qilib berasizmi? Qo'ng'iroq hayri bor. Yo'q, mashayda hayri qilib berasiz. Tamom. To'sing, to'sing, to'sing. Mashayda hayri qilasiz. Ey, Boladan gapni gapirdim aka. Mashayda hayri qiling, tamom. Dangalga dangalma aka 100 ming so'mdan 200 ming so'm o'tib beraman. Yo'q, 200 mingdan 400 ming o'tib berasiz. Bo'ldi, baraka. Joningiz, ey, Azizbek, eshittiring, tamom, baraka. Ey, Azizbek, tamom, baraka. Zama qo'y chiqaringlar qo'yar ekan. Keyin do'ppili bola bugun narx sindirib tashlabdi Ham deyishadi. rozi qilish kerak ha. Tamom, ha. Keyin bo'ldi. Otangga rahmat yozishadi. Yozishadi. Ha, bor. Joningiz qanchadan? 6 million 800 ming so'mdan uy bo'lsa yetib boradi. Xotirjam akalar, o'ylanmasdan aloqashing, 6 million 800 dan yetib boradigan joyi. Shoshiling akalar, yo'masam akalar keyingi partiyalarimiz boshlayveradi. Akalar, yo'masam biz 3-partiyamizga o'sha qo'zi qo'chqorlardan chiqaring, yiltir hisorisidan degan akalarimizga mana qarang. Mashalloh, kashtan hisorisidan. Azizbek, o'sha bu dumbani qarang, o'sha dumbaligidan so'raydi akalar, mana dumba. Ancha jundi ichida emas aka bu. Dumbaligidan. Dumbali dumba, sher dumba varianti. Er dumbaligidan, yiltir hisorisidan. Bu dumbaga akalar, dumbasiga baho bering, qo'ziladi. Bunaqasi o'ta noyob, o'ta kamdan kam keladigan shu sir yo'q, sir gumon deydi. Go'sht, yak go'shti baravar qiladigan qo'chqorlardan so'ragan akalarimizga gruppalarga поделиться qilib. Zotqa emas u, go'sht yo'nalishiga. Go'sht yo'nalishida boqaman deng. Haqiqatda akalar, mana uni qarang. Yog'i ham Dumbani. udan chiqadi aka. Necha oylik alsak bular? Bular 4 oylikka yaqin aka. 4 oylik yaqin qo'chqor qo'zilar. Qo'chqor qo'zilar. Tirs tirs deydi akalar. Ey, Qayta. laykni tirs tirs bosasizlar. Yengil yengil bosasizlar. Sovg'isi narxida bo'ladi aka, ishonavering. O'ylanmasdan. O'ylanmay aka. Mana akalar. Tirs tirs deydi-yu. Ey, Azizbek, Bu aka. narxi tamom. 3 oy ham qo'chqor mahar. Uchalovi ham qo'chqor. Bo'ldi. Do'ppili bola bugun, ey, yaxit tasham, qo'l tasham. Bar baraka deydan qilib baringchi. Bitta obunachimizni qo'ying. Tirs tirs to'sing. 2 million 200 ming so'mdan 3 million 600 6 million 600 ming so'mga uy bo'lsa. Joningiz sog' bo'lsin. 2 million 200 dan. 2 million 200 dan qo'chqor so'ragan akalarimizga. Aka 2,5, 26, 24 yo'q narxda aka. Ey, 2 million 200 dan uy bo'lsa yetib boradi. to'sing mari bo'y. Ey. 2 milliondan berishadi, bo'ldi. Tirs tirs. Aka, soliq narxida bo'lmadimi? Soliqni narxida tashlayapsiz, tamom. Yana o'tin. Ha, bo'ldi, sizniki ham emas, meniki ham emas. Obunachilar aka 2 million 100 dan. Joningiz sog' bo'lsin akalar, shoshiling. Realniga shoshiling. 2 million 100 dan qo'chqor izlagan akalarimizga mana akalar o'ta noyoblar. Serdumbasidan Serdumbasidan akalar, shoshiling akalar. Yo'masam biz keyingi partiyalarimiz boshlaymiz. Akalar, yo'masam biz 4-partiyamizga o'sha Hisori variantidan so'ragan akalarimizga yetib kelgan joyi. Ha, mashalloh, qo'zilar qarang. To'sing, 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 ushlab qoling. Mashalloh, akalar, to'sing mana bu qo'zilarni qarang. Hisorisidan olib boqing, zo'ridan olib boqing deydi-yu akalar. Azizamjon aka. O, Ikkita qo'chqor, ikkita sovliq aka. 2 dona qo'chqor, 2 dona so'liq, hisori. So'liqlar qaysi ushlab ko'rsatingchi. Do'ppini kiyib olib, nars tars tars deydi, ey. Do'ppini kiydimi narxsinar aka. O'ta. O'ta. Narsinar akalar. Sovliqlar ham Tirs o'ta tirs baquvvat. deydi, ey, mana qarang. Mashalloh. Toza, Qo'zilarni qarang. Zo'ridan olib boqing, havasga olib boqing deydi. Mana ikkala so'liq zotga Obunachiga yaqindan qo'ydi. haqiqatdan ikkalasi qo'chqor. Narigi ikkala qo'chqor. Ikki dona qo'chqor, ikki dona so'liq. Tirs tirs deydi akalar. Lekin shoshiling o'taman. Necha oylik azak bular? Bular 4,5 oy, 5 oylik. 4,5 oy atrofida 5 oylik simjini yiltir hisori qo'zilar akalar. Shoshiling deydi, o'ta shoshiling, xudo xolasa narx ham o'tasini. Azbek tomon narxi. Bo'ladigan joyi yengil ayting tamom. Do'ppini bekor kiymabdi, narx sindiraman deb kiydim. Tamom gapiraman. 2 700 000 so'mdan berishadi, uy bo'lsa yetkazib beraman. Ey! Ha aka. Boshqatdan gapiring. Bo'ldi, 50 mingdan 2 Ikki yarashmaydi sizga. Necha puldan o'tib beray mana? 10 millionga o'tasiz so'rovini. Aka. Ey, to'ppili bola, boshqatdan gapiring hop tamom. Bo'ldi, 2 600 dan berishadi, uy bo'lsa yetkazib beraman. Jon. Qanchadan bo'ladi? 2 600 dan. 2 600 dan. Yo'q, 10 million berishadi, 2,5 dan bo'ldi, to'liq. Keyin gap cho'zmang tamom. Bitta obunachi oladimi? Olishadi. Like'ni bosib, otangga nima deb ham qo'yishadi. Yozishadimi? Ha. Sotdim aka. Qanchaga? 10 million so'mga. To'rttalasi. To'rttalasi. Telefon qilib olib kelib ber deyishsa bo'ldi. Dastlabkasi Joningiz sog' bo'lsin akalar, shoshiling. Dastlabkasini o'ylamang. Xotirjam yetib boradi. O'ylanmay aloqa chiqing. Narxini O'tasunda akalar, shoshiling. Yo'masam biz keyingi partiyalarimiz boshlaymiz. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha sarisidan baqaman, yiltiridan baqaman degan akalarimizga 4 dona bitta o'sha kichkina hisorisidan akalar, bu qo'zini qarang. Bu tomonga to'sing, bu tomonga to'sing. Azbek 4 dona. 4 dona aka. Mashalloh. Qo'zilarni qarang. O'sha hisori yiltiridan olib boqaman degan akalarimizga mashalloh akalar. Qo'zini qarang. Hisorisidan olib boqaman, zo'ridan degan akalarimizga Azbek Uni qo'zi kichkina bo'lgan bilan qo'g'alari kattadan narxi ham sinadi aka. o'ta yiltir hisor quloqni qarang akalar, mashalloh. Aka bu. O'ta. Ammo dumba Tirs, razrezdan tirs. ko'rsatib qo'ying. Mashalloh akalar. Like'ni bosib, chiroyli fikrlar bildirib turishlarni kommentariyada. Mana bunaqa hisori qo'zilardan chiqarishni davom Bundaqasi ham ettiramiz. bor aka. Dumbani qarang, razrez. Razrez. Azbek nechta qo'chqor, nechta sog'liq? Uchta qo'chqor, bitta so'g'liq. Uchta bir dona urug'likka qaysinisi sog'liq? Ana shu qizili so'g'liq aka. Mana shu qizil qashqasi sog'liq akalar, buni ular So'g'liq ham udon narsa. Haqiqatdan udor narsa. Azbek bo'ldi, videoni cho'zmang, narxini ayting, tamom. Bu narsadan Ishini qo'rqmayman. yengil. Do'ppili bola deganda haqiqatdan otangiraman. Do'ppini kiydim, sinadi dedim. Tamom, bitta ayting, Sinadi tamom. aka. Qo'l tashlang. Bitta bomba qilaman. Tamom. Qo'chqari so'g'lig'i 2 200 dan uy bo'lsa. Ey, Azbek, boshqatdan. Hozirgilar eshitib 2 200 dan mono qo'chqari ham ketyapti. Mono qo'chqari ham ketyapti. Kichkina ham ketyapti. Kichkina ham Endi eshitib turing. Hammasi bo'lib eshitib turing. Monolar nechi pulni qo'chqar? O'zingiz bilmaysiz. Endi eshitib turing, siz arzonchisizda Azbek. Tirs tirs. 2,5 million qo'chqar. Ey Azbek. Bo'ldi, o'tasiz, tamom. Qo'l tashlang. O'tib ham beraymi aka? Ha. Bo'ldi, 2 100 000 dan uy bo'lsa yetkazib beraman. Eshitib turing. 2 milliondan berishadi, yengil. Ey, do'ppili bola. Eshitib turing, tirs tirs yengil. Tamom, baraka. 100 dan barakani olingchi. Bo'ldi mana 2 milliondan rozimisiz, baraka. Eshitib turing, mana shu oxiri partiyami? 2,5 dan. Oxiri partiyami mana shu hamma narsani xayr bo'ladi, tamom. Oxiri emas, hamma xayr bo'ladi. 2 million so'mdan 8 million so'mga 3 ta qo'chqor solib yetib boradi. Xursandmisizlar akalar? Dangal. Joningiz sog' bo'lsa akalar, shoshiling. 2 million so'mdan yetib boradigan joyi. Mashi ham ketadi-da aka. 2,5 millionlik qo'chqor. Qisqasi quyuq suyug'ida Azbek. Shuni Tirs tirs. To'g'ri, mo'li kichinasi ham bor. Bir joyda ketadi akalar, shoshiling. To'liq videosi. Aka nima deydi? Bugunga shularmi Azbek? Bugunga shular. Akalar, xudo xohlasa bugunga shular. Sog' bo'lasizlar. Singan bo'lsa aka. O'ta. Otangga rahmat yozib ketsin komment. Tamom akalar, shoshiling. Bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.